Vaziyetten kelib chiqib kerak bo'lgan faul. Banashak qabul qildi orqaroqqa. Yunusor bu va gol! Sardor Soburxo'jayev raqib darvozasiga to'p kiritayapti. Banashak alohida rahmat aytish kerak. Sardor Soburxo'jayev. Banashak ko'rdi jamoadosh ortda qolayotganligini, kelayotganligini. 15 metrdan yo'llangan zarba. Darvozabon olish kerak edi nazarimda. Tayyorlanib keyin yo'llangan zarba yaqin burchakka darvozabon shundoqqina yonginasidan to'pni o'tkazib yubormoqda. Ruxsat berilyapti. Ubaydullayev o'ng oyoqdagi zarba va darvozabon Sanjar Quvvatov qaytaryapti. Qaytaryapti, qahramonga aylanmoqda Quvvatov. Sardor Soburxo'jayev aynan uning goli burilish nuqtasi bo'ldi uchrashuvda. Dragon Chiran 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 zarba va 2-0. Dragon baribir o'z so'zini aytmoqda. Yangi liglarimizni o'tkazib bo'lmaslik uchun kanalga obuna tugmachasi hamda bitta like bosib qo'ying. Hamda qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying.